Toshkentdek shahri azimdan tashrif buyurgan ulug' san'atkorlar, Kamoliddin Rahimni izdoshlari, Kamoliddin akani qo'shiqlarini chin dildan muxlis bo'lish bilan birgalikda shuni ijro etib havas qilib yurgan ajoyib ulug' san'atkorlarimiz tashrif buyurishgan. Men xalqimizning ardoqlik san'atkorlari, aka-uka Vahobovlarni davraga chorlayman qutlov uchun. Marhamat. Marhamat, Ahmadjon Dadayevni ham bir qarshaliklar bilan olqishlab qo'yamiz. Xush kelibsiz. Ajoyib san'atkorimiz. Assalomu alaykum aziz muhtaram mehmonlar. Bugungi ajoyib shodiyanaga yig'ilgan aziz insonlar va san'at ustozlari va opa-singillar, onaxonlar. Bugun barcha millatimizni, muxlislarimizni shodiyona kuniga biz aka-ukani ham va qolaversa Ahmadjon Dadayev xotiramizda qoladigan ajoyib kun. O'zbekiston jannat makon yurti deb aytishdi yuqorida aytgan Bahodir akalarimiz. Bu jannat makon bo'lishiga ba'zi bir insonlarning ham hissasi bor deb o'ylayman. Ana shu buyuk allomalarimiz, ustozlarimiz bizga oltin meros bo'lib qoldirib ketgan, maqomlarimizni qoldirib ketgan ajoyib allomalarimiz, ana shu Forobiy, Beruniy, Abadiy bin Sino, Alisher Navoiy kabi, Ulug'bek kabi, Bobur kabi, Mashrab kabi unutilmaydigan o'zbekni timsoli bo'lgan insonlar qatorida ana shu Yunus Rajabiydek, Jiraxon Sultonovdek, Ma'murzon Uzoqovdek insonlar qatorida albatta jannat makon yurtimizni bir ramzi sifatida bugun ustozimiz Kamoliddin Hoji akamizni qiyoslamasak o'rni yo'q deb bilaman. Chunki jannat makon yurtda ajoyib insoni, buyuk aziz insoni bugun Kamoliddin akam ulug' yoshdalar. Kamoliddin akamiz ashulalarni eshitib, miriqib, o'zimiz ham ijro qilib, shu insonni yo'llarini bersin deb niyat qilgan ekanmiz. Xudoga shukr, Kamoliddin akamning nazarlari bilan mana Ahmadjon Dadayev O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist va qolaversa biz O'zbekiston xalq hofizi darajasigacha yetdik. Albatta bu Kamoliddin akamizning duolari, nazarlari deb bilamiz. Kamoliddin akam hassos, benazir, o'zlarini ijro maktabini yaratgan inson. Hech bir inson, hech bir san'atkor, hech bir hofiz hali Kamoliddin akamdek aziz, Xizr nazar qilgan go'zal Gullar shahri, Namangan shahrining ajoyib bir pir ustozi, Boborahim Mashrabdek bir insonni ruhlarini shod qila olgan, ularning g'azallarini ko'plab g'azallarni yoddan bilib ijro qilgan, xalqqa manzur qila olgan, qo'shiq qilib parvoz ettira olgan Boborahim Mashrabni hamisha g'azallarni kuylab kelayotgan inson menimcha Kamoliddin akamdek inson topilmasa kerak. Kamoliddin Rahimov bo'lib mana shunday darajaga yetkazishda Kamoliddin akam ulug' ish qildiki, albatta Mashrab g'azallarining, devonlarini yod oldi. Hozir ham hech kimda yo'q g'azallarni Kamoliddin akam ana shu Mashrabni g'azallarini yoddan biladi, yoddan aytib beradi. Kamoliddin akamizni xotirasiga ham besh ketamiz. Kamoliddin akamizni juda ko'plab uzoq yaqindan ajoyib san'atkorlarimiz, ustozlarimiz kelgan. Biz gapni ko'paytirmaymizda, biz aka-uka, men Ahmadjon hammamiz ikki og'iz gapni shu qog'ozga tushirib kelganmiz. Albatta shoirlikka da'vogarligimiz yo'q. Ijozat bersanglar shu Kamoliddin akamiz haqida ikki og'iz mana shu she'rni o'qib bersak. Manzur nafas, xushovoz xonanda va bastakor, O'zbekiston xalq artisti Kamoliddin Rahimovga bag'ishlanadi. Buyuklar ichidan tanlab zamon topgan Kamoliddinsiz.
shirin suxan ochiq chehra jamol topgan kamoldinsiz. Mehnat qilib oshinonni halol topgan kamoldinsiz. Hamon bulbul kabi kuylab makon topgan kamoldinsiz. Ilm yurtimni madh aylab kamol topgan kamoldinsiz. Bakabum deb chirmanda ham Kamoliddindan taslim bo'ldi. Nola qilib sayrayin deb qo'llariga tor ham qo'ndi. Alloh berdi hofizlikni, fayzli davri davron keldi. Huzur baxsh ko'p navolardan tanlab duru gavhar kirdi. O'z nomiga gard yuqtirmay kuylab kelgan Kamoliddinsiz. Yurakdan bastalab yuzlab yaratdingiz navolarni, tarannum aylabon do'stlik, hayo, mehru, vafolarni. Jaranglar qo'lda toringiz ulashib sho'x sadolarni. Ilohim chekmangiz hech dard, alam, jabru jafolarni. Dili pok, bastakor mutrib, ulug' hofiz Kamoliddinsiz. Sharaflab mashrab ijodin, yod olgan barcha ash'orin, maqomlarni jo'shib kuylab topolgan baxti iqbolin. Hamisha ko'ksida qo'li salom aylab egib boshin, ulug' hurmatga yetkazgan metindek sabri bardoshin. Sochib so'z gavharin elga sadoqatli Kamoliddinsiz. Kecha kunduz tilar xalqim sizga sog'lik omonliklar. Hech ham ko'z tegmasin deymiz yiroq sizdan yomonliklar. To'yiga doimo chorlar, havas bilan iymonliklar. Olar zavqonishingizdan arab, hind, turk zabonliklar. Azizu benazir hofiz, yetuk ustoz Kamoliddinsiz. Hamma muxlis bilar yotdan kutaman hamda nargizni. Bahorim firoq aylab sanam kuygay hargizni. Tanovor gelga ushoqni, e'zozlar san'atingizni. Mudom orzu qilar xalqim ko'rishga tal'atingizni. Momolar, pir ustozlar duo qilgan Kamoliddinsiz. Orif Hoji Ali Mahsum kabi ustozlarni ko'rgan, Toji Ali Abdurashid Vahobjonlar bilan yurgan, Rasul qori, Yunus qori, Rajabiylar qo'lini olgan, Fattoxon Orif Xotam nolasidan safo topgan, Mamirjon Jo'raxon Sulton zamondoshi Kamoliddinsiz. Shirin damlar bilan ko'p yil yashang endi ustoz. Qola tarixda nomingiz, ashulangiz bo'lar mumtoz. Isroiljon she'r bittilar sizga ozmoz. Kamoliddin mutribi hassos, Vahobovlar mudom hamroz. Inshaalloh Xudo 100 yil hayot bergan Kamoliddinsiz. O'zbekiston xalq hofizlari aka-uka Ismoiljon, Islojon Vahobovlar. Mesnedim köyü melamet Kafana bağavdır Zor künlüm temizir Dağlı belav düsavdır Rahmi kıl devlersin Ciao
Ismoiljon aka, Isroiljon aka rahmat. Olqishlar bo'lsin. Mana shundoq o'ktam ovoz hamisha yangrab tursin.